Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakatuh. Kuningiz xayrli va barakotli o'tsin. Index bozoriga kelgandan keyin Aimi Motors salonini qanday topishdi, ko'pchilik ikkilanib qoladi, shunga bugun sizlarga ko'rsatamiz. Qani, ketdik. Index bozoriga kirib kelganingizdan keyin arkadan to'g'riga harakat qilishni boshlaysizlar uje. Shuni ketdik. Hozirda meni ketilayotgan mashina Aimi kompaniyasidagi LS 6 modeli. Shu avtomobil. Mana shu yerda mana bu Milli Avto bor. Shundan o'tasizlar avvalo Milli Avto salonidan va undan keyin shunaqa katta ekranlik monitorlar kelib chiqadi. Shu yo'lda davom etayotganingizda oxirida razvorot bor. Razvorotdan albatta burilib chapga burilasizlar. Lokatsiyaga aniqlik kiritish maqsadida mana shu yerda bizda Apex Pizza mavjud. O'sha Apex Pizzadan burilib to'g'riga o'tganingizda bizning kompaniya bo'lmish Aimi Motors avtosaloniga yetib kelasizlar. Hozir mana shu yerda Apex Pizza. Bizning lokatsiyamizni topib olishni mana yerda Aimi Motors bizniki. Mana shu yerga to'g'ri kelsangiz, bizning arzon narxdagi avtomobillarimizni ko'rishingiz mumkin bemalol. Ushbu yerda bizda ikki xil modeldagi avtomobillar mavjud. Aimi LS 6 va LS 7 modellari. Ushbu modellarda istalgan haftaning kunini 10 dan to 6 gacha bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Ushbu yerda bizning menejerlarimiz bor. Abdulaziz hamda Farida Sundik. Bemalol kelib, xarid qilib, olib ketishingiz mumkin avtomobillaringizni.